Bo'ldi, chiqdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Man do'stlar, man Jo'xaman. Xo'p. Qayerga boramiz endi? A, uyga borishim kerak. Ha, to'g'ri. Xo'p. Hop, voy. Oyog'im qiyshidi mana. Kommentariyaga yozinglar, Jo'xa oyoq qiyshiq deb. Hop. Ko'rasizlarmi? Yangi gul qo'ydirdim. Ko'rasizlar? Ishi yangi gul zo'r qo'ydirdim. Gulim. Yo'qol. Hamma nimaga kelyapsanlar? Ey, qaramaysizlarmi? Kellaring qari. Ushlaring. Ha, gelimlarni kim qo'ydi aytaymi? Man boymanni ko'rasizlar. Cho'xa boydi. Mana. Hop. Nima qilsak bo'ladi endi? Uxlaymizda. Qishloqlarni qutqaramizmi? Gelimlar bor aytganchi. Kechqurun. Qaraymiga. Mayli, uxlayveraman. Muncha sovuq. Ikkil sovuq ekan. Ha, ozgincha nimadir qilib issiq pechka qo'yib qo'yay. Yetar. Ana. Olmasim tayyor bo'pti-yu. Ana. Hop, 5 tam bor ekan. Amka undoq hammasini qo'yamiz. Butki ishi hammasini. Da, endi issiqqina turamiz. Hop, uxlaymiz endi. Mazza. Issiq bo'lib ketibdi-yu havo. Bo'larmadi. Yonam turardi. Yoki o'tam. Da. Hop. Basseynga bitta tushib chiqayda. Qanaqa qilib chiqaman? Blokim bor aytgancha. Maza. Endi ketamiz. Chiqamiz. Chiqamiz. Bundoq qilamiz, bundoq qilamiz, bundoq qilamiz va ketmon qilamiz. Mana sandiq kimniki ekan? Qo'shnimniki. Qo'shni ishiga qani qo'shnim bor? Qo'shni. Oh my god. Qo'shnidan narsasi ko'p ekan. Mana kelib qolar. Hop, qishloq topishim kerak. Endi bugun jo'xoyni borda. Aytgancha aytishimiz kerak. Ey, qishloqqa. Ha, Jo'xa, nima deysan? Bugun choyxona bor, bilasanmi? Mana sen uni chiqib qo'yganini bildingmi? Sani qishloqdan haydamoqchi. Nima? Chunki bitta qishloq o'ldiribsan-ku. Men o'ldirmadim. Bilmadim, sen havaslanib qolibdi. Anaqa men cho'kib ketayotgandim, men anaqa tosh berayotgandim, u anaqa o'lib qoldi. Ha, bilmadim, janob mer aytdi. Mer qayerda o'zi? Bilmadim, mana tomonda mush kerak, ha, ketaman deyotgandi. Ketibdi manimcha. Ha, yana bilmadim, ketaman deyotgandi. Ey, to'xta. Ey, qishloqqa. Ha, nima deysan, mana nima uryapsan? O'zi nimaga Nariga ketyapsan? yetib beraman seni. Bitta o'ldirganing yetadi, voy, yo'q. Shunaqa-ya. Yo'q. Bo'ldi, tegmasam nima bo'ladi? Men zo'rim. Nariga yetib beraman. Ha, buraymi? Yo'q, tegma. Hop. Mandan qo'rqasan, a? A? Bilmadim. Qo'rqasanmi deyapman. Bu qishloqqa. Bugun choyxona bor, bilasanmi? Ha, bilaman, nimaymi? Ha, o'zi. Salom, anaqadan haydashmoqchi, ey, to'g'ridan yo'qmi? Ha, Meni bu qishloqdan haydamoqchi. Nimaga? Bilmadingmi? Yo'q. Yana birovni o'ldiribdilar. Yo'q, iye. Siyosatchilarmi? Ey, barcha qo'ramda. Qo'ymaysiz, ha, брат, do'konchi брат. Ey, do'konchi, Ha, nima eshityapsiz? Ha. Kim bor edi? Voy, qalaysiz, jigar? Nimani barcha qo'ramda. Yana oilaviy yeb turib. Bugun choyxona bor, bilasizlarmi? Ha, bilaman, lekin men bormayman. Kim bor? Aka, Nima? Nima deysan? Pivo ichamizmi? Ey, yo'qol bu yerda. Nima? Hayır. Buni qol. Ey, eshigingni yop. Ha. Огород imni tozalashim kerakda. Mayli, tozalayman. Hop, mana. Hop. Intimizda. Yo'q, bu yerga hali o'smagan. Hamma огород qilib qo'yish kerak. Man bir xillarni qilishim ham mumkin emasda. Qilgim kelmaydi. Ey, o'xshamayapti. Hammasini qo'yibdiki, qotyaptimi kompyuter ham. Bo'pti. Xayr, hozir kiraman.